عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم عزيز برادرلار، أهل الإيمان، أهل الإسلام، مؤمنين ومسلمين، خصوصا بزي شرح مقدم مسجد جماعته، الله تعالى برشلر المسيا مبارك سن بألوغ جمكننا، الله تعالى بكل الفيز دان فتوح دان بركات دان خدا بحرمة إيلسن. أنا عمر سفر دا بولب بيون Kabe muazzamada shu'a namozni o'qishni baxtini Alloh muyassar qildi. Barcha jamoatimizni bu joyda esga olib, ularga duolar qildik. Bir juma bilan ham tabriklab qo'ygim keldi. Alloh taolo barchalaringizga mana shu ulug' makon manzillarga, o'zini baytiga, Rasulullohni ravzalariga kelishlik baxtini qayta-qayta o'zi nasib va muyassar aylasin. Alloh taolo hammalarimizni ahllarimiz bilan, oilalarimiz bilan tinch totuv hayot kechirishligimizni o'zi nasib aylab, ikki dunyo saodatini bersin. Hammalaringizni Alloh taolo ixlosingiz, muhabbatingiz bundan ham ziyoda aylasin. Shu samimiyatimiz, shu bir birimizga bo'lgan mehr oqibatlarimiz o'zini rizoligida davom etishligini Alloh taolo o'zi nasib va muyassar aylasin. Duo qilamiz Alloh taolo barchalaringizni bizni kuzatib turgan, bizni ko'rib turgan, xususan jamoatimizni Alloh taolo har birlarini qalblaridagi yaxshi orzu va maqsadlarga o'zi yetkazsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.